Assalomu alaykum. Hammaga xayrli kun, xayrli tun kim qachon ko'rsa. Mana bugungi videorolikimiz. Bu videorolikimizni ancha oldin olgan ekanman, lekin qo'yish umuman esimdan chiqib ketgan ekan. Hozir nima uchun telefonim shu darajada to'lib ketgan? Bir tozalab tashlayib, titkilab o'tirsam, bunaqa videoroliklardan anchasini saqlaymiz qilganim uchun telefonim judayam to'lib ketgan ekan. Talab, aynan shunisini qo'ygim keldi. Nima uchun shunisini qo'ygim keldi? Bunda ko'z texnikalarini sal boshqacharoq uslubda qilgan ekanman. O'zimga ham yoqdi. Nimagadir qatlardir. Yoki qiz chiroyli bo'lganigami, yoki balkim chiroyli chiqqandir, balkim sizlarga ham yoqar inshaalloh. O'shaning uchun o'zim shu videoni tanladim. Xudo xolisa chiroyli qilib sizlarga tushuntirib bergim keldi. Mana har doimgidek skulalarni quloqni tepa qismidan ko'z yarim holatigacha, burunga tortib, dahan holatini va burunning ikki chet holatini kontur bilan chizib chiqdim. O'zi lavlari puxlinki ekan, o'shaning uchun lavlariga ko'p ham korrektor bermadim. Va yuzlariga mos holatda kistichka tanlab, kistichka bilan yaxshilab rastushovka qilib chiqqanman. Yuzlari do'mboqin ekan, unaqa ozdan kichkina emas, lekin juda ham do'mboq emas. O'shaning uchun o'rta holatdagi kistni tanladim. O'rta holatdagi kist o'zi o'rta yuzlarga abyomli kist bo'ladi va kichkina kist bo'ladi. Bundan yana ozgina razmeri kichkinaroq kist bo'ladi. Bir xilli yaxshigina pishni kistlardan foydalanadi. Agar qo'lingizga shunaqa kistlar tushsa, sizlarga o'sha udobniy bo'lsa, bemalol foydalanishingiz mumkin. Bu man texnikam uchun, texnikamdan agar sizlarga qiziq bo'lsa, kist razmeri yoki qanaqadir formasi, shuning uchun aytib o'tmayman. Kistlar o'zi juda ham makeupda ahamiyatga ega. Misol uchun katta kistlar o'zi kerak emas joylarga chiqib ketishi mumkin-da. Rastushovkada o'shaning uchun kerak kistlarni ishlatsangiz, skulalar korrektsiyalab juda chiroyli chiqadi. Biz svetli konsilerimizni surdik va agar aylantirib yotqizib chiqamiz. Agar sizlarga yana mana красный zonalarga o'tsa, kistichkada etib o'tganimda yana qaytarib rastushovka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Rastushovkani gubka yordamida rastushovka qilsangiz bo'ladi. Sponj menga yoqmaydi, chunki u albatta shilta holatda, nam holatda bo'lishi kerak va qotish jarayonini sekinlashtirib qo'yadi va surgan tonalkalarimizni vakuumli holatda o'ziga so'rib oladi. O'shaning uchun menga juda ham sponj yoqmaydi. O'zim umuman ishlatmayman. Men nimaga bunaqa pudrani yotqizib qo'yaman. Sendan agar to'kilsa, o'zi to'kilmaydi ham-ku. Mabodo blesk to'kiladimi yoki yo'q. Nimadir sen to'kilsa, keyin olib tashlaymadi. O'zi juda ham yupqa pudra bo'ladi. Bu suxoy qup-quru yupqa pudra bo'ladi. O'shaning uchun hech qanaqa buni ziyoni yo'q. Keyin olib tashlasa ekan. Xolasiz, hozir olib tashlang, 5 minutdan keyin xolasiz, keyin olib tashlang. Buni farqi yo'q. Mana ko'zni eng birinchi texnikam ko'z qoshi tegi bilan oldi holatiga svetli tellarimizni surib oldim va ko'zni oxirgi tugagan qismidan pishni effektiga kist bilan eng svetli toni bilan rastushovka qildim va keyingi holatda sal kichkinaroq kist bilan yana rastushovkaga o'tdim to'mliroq rangida. Sekin-sekin shu holatda sal to'mlilashtirsangiz, sal to'mlilashtirgan saringiz kistingizni kichkinalashtirsangiz chiroyli chiqadi. Mana men ingichka kistda qalam ishlatmasdan ko'zni oldi holatidan klientni o'zimga qaratib qo'ygan holatda oldidagi chuqurcha o'yig'ini tenda chizib chiqqanman qalamsiz. Qalam ishlatganim yo'q. Va orqa ko'zni oxirgi holatini ham tenda kistichka bilan chizib chiqqanman. Va klientni ko'zini yumdirib qo'yib, shuni yana ham shakllantirib, yana ham urg'u berib, yana ham rastushovkani qilib, chiroyli qilib ko'zni ochishga harakat qilamiz. Mana ingichka kistda
sal krasnomatik korichnevi otsenkadan foydalangan holatda sekin-sekin u yoqqa, sekin-sekin bu yoqqa rastushovka yordamida kesichka bilan tenni surib rastushovka qilib chiqdim. Yana. O'shanda bir marta emas, mana rastushovka qilamiz, yana ten bilan yana ozgina urg'u beramiz, yana rastushovka qilamiz, yana o'shanda chuqur obraz paydo bo'ladi. Bu bittada bo'lmaydi. Men hozir buni juda ham tezlashtirilgan holatida qo'yganman. Bo'lmasam sizlarga bir soat tushuntirishimga to'g'ri keladi. Mana sekin-sekin yana tenga ozgina kaplika-kaplika botiraman. U sizlar tenga muammoqasiga kistilarni ishqaydigan holatda men umuman bo'yamayman, chunki bizani tellarimiz juda ham kuchli bo'lganiga, agar shu holatda bo'ysam, ko'zi qop-qora bo'ladi. Bizga qop-qora obraz umuman kerak emas, bizga forma kerak. Chiroyli shakl kerak. Ko'zi chuqur holati, ko'zi formalari ochiq, ko'tarilgan, ochilgan holati, jozibali holati kerak. Mana bizani darsimiz o'sha maqsadda o'tiladi. Qovoqliroq ko'z bo'lsa, shu qovoqliroq ko'zni kattaroq obrazda ko'rsatib berish uchun qilinadi. Mana kley surdim. Men har doim qovoq yopishtirishdan oldin kley surib olaman ko'zga. Keyin qovoq qo'ydim. Skladkaga qovoq qo'yiladi. Qizlar, o'zingizdan o'zingiz duch kelgan joyga qovoq qo'ysangiz ko'tarilib qoladi deb o'ylamanglar. Qovoqni ham o'zini qo'yish tartibi bor. Mana kley surdim va yana ozginagina nim-nim qilib, jiltillatib, nejnigina bleskchadan foydalandim. Maslahatim, blesklarni qizlar jonlar peshni effektiga kistda qo'ysanglar, rosa chiroyli chiqadi. Agar qo'lingizda qo'ysanglar, bunchalik otsenkasi blesk berib turmaydi. Chiroyli, jozibali bo'lib ko'rinib turmaydi. O'shaning uchun iloji bo'lsa faqat kistichkada qo'yganingizlar yaxshi. Men qo'limda ham qo'yib ko'rganman, kistichkada ham menga kistichka udobniy bo'lgan. Bu mana fikrim. Mana endi podvodkaga o'tamiz. Ko'rdinglarmi? Podvodkaga o'tishdan oldin yuzdagi pudralarni kistichka bilan olib tashladim. O'shanda chang urmaydi podvodkaga. Podvodka qop-qora holatda chiqadi. Podvodkani yo'nalishini qoshimizga, qoshimizni tugagan qismini uchiga qaratib, sal yo'naltirib, qayta orqaga qaytib pastga tushirdim. Sal qanotcha paydo qilib chizib oldim. Mana. Xohlasangiz tekis holatda chizinglar, xohlasangiz ozgina qanotli holatda chizinglar, xohlasangiz pastroq, xohlasangiz teparoq holatda. Bu o'zingizning tanlovingiz. Hozirgi urf bo'layotgan mashq podvodkadan ko'pchilik hozir so'rayapti. Xohlasanglar mana ko'rib turib o'rganmasanglar bo'ladi. Bemalol. Xohlasanglar gelivi podvodkadan foydalaninglar. Sizlarga udobniy bo'lsa, xohlasanglar flomasterli podvodkadan foydalaninglar. Podvodkalarni umuman farqi yo'q. Glavnisi sizning qo'lingizga qaysi biri tushdi, o'sha eng udobniysi bo'ladi. Mana tekiga ham chuchukgina chizdik. Ozginagina. Uni kelgan kistichka yordamida, ingichka kistichka yordamida rastushovka qilib olamiz. Ozgina. Juda ham ko'p emas. Mana buni xohlasanglar agar ko'zi tugagan qismidagi uchidagi holatidan pastga olib tushsanglar ham bo'ladi. Agar eplolasanglar chiroyli chiqadi, u ham juda ham chiroyli chiqadi. Men nejniyrog'ini ko'rsatganman. Albatta unisini ham qilgan videoyim bor ekan, uni ham qo'yaman. Xudo xolisa uni ham ko'rib olasizlar. Mana rastushovka qilaman. Iloji boricha qizlar qilayotgan ishingiz juda ham toza chiqsin. Toza chiqsin. Umuman bez effektdan toza chiqsin. Qivursanglar toza chiqadi. Bizaga menga kelayotgan shogirdlar aytadi, "Voy, klient yo'q deya hozir. Klient kesa qilamiz u makiyaj, qanaqa bunda qo'limiz o'rganadi" dedi. Shart emas, qizlar jonlar asarlarim, klient o'zingizlarni ijodingizlar uchun onalarnimi, opachilarnimi, kimingizlar qizingizlarnimi, nima farqi bor? Olib kelib mana obidonlashtirishdan olib kelinglar, qancha ayol chiroyli bo'lgisi keladi, duo qiladi sizlarni. Shunaqalarni ham makiyaj qilib, ular ham ayol rassa ochilishadi. Qilib bersanglar, qo'linglar ham o'rganadi, duo ham olasizlar. Mani bu fikrim, barakalar ham ko'payadi. Men ham hattoki ancha marta qilganman. Xursand bo'lishgan juda ham. Endi hammasini qo'yib urmaganman, chunki bir xillari
juda ham surochni holatda shogirdlar viloyatlardan guruhga bilan kelib qolishsa, qovoqli texnikani ko'rsatib bering deyishsa, misol uchun o'zim ham obodonlashtirishdan ham iltimos qilib, chaqirib, olib kelib, qilib ko'rsatib berganman. Buni shogirdlar juda ham yaxshi bilishadi. O'shaning uchun qo'lingizni albatta o'rgangan narsalarga o'rgatib turishingiz kerak. Bu o'rgandim bo'ldi degan narsa emas. Oson ko'rinadi biladigan odamga qilganda hamma narsani o'zining mas'uliyatlari bor. Uni chiqarish baribir ancha tajriba kerak bo'ladi. Ancha mehnat kerak bo'ladi. Mana kiprilarimizni terdik, rumyanalarimizni surdik va highlighterlarimizni berdik. Highlighterlarimizni jiltillatib, hamma yog'ini yaltillatib tashlamasligingizni maslahat beraman. Highlighter o'zi nimani maqsadda suriladi? Nima maqsadda? Highlighter yuzni shu darajada tiniq, toza chiqdi degan maqsadda shunaqa atsenkani berishi uchun suriladi. Shuning uchun kerak joyiga suringlar, kerak emas joyiga shart emas. Yiltillab ketsa notabiiy bo'lib ko'rinib qoladi. Mana lablari o'zi puxlinki ekan, shuning uchun o'zlarini lablarida chizdim. Menimcha xudo xolasa, chunki bu videoga qizlar jonlar ancha bo'lganda, shuning uchun eslab sizlarga tushuntirib beraman. Va ustidan svetli qalam bilan har doimgidek texnikam bo'yab chiqib, 3 xil pomadadan foydalandim. Men 3 xilligini tonidan bilaman. O'shaning uchun 3 xil pomada deyapman. Mana 3 xil pomadadan foydalanib, lablarimni chiroyli holatda bo'yab chiqdim. Aziz opa-singillarim, eng chiroyli dunyoning eng go'zal ayollarim. Men sizlarga o'zimni bilgan nimaki sirlarim bo'lsa, hammasini tushuntirib, ko'rsatib o'tdim. Hozir vaqtim bor. Yana chiroyli videolarni xudo xolasi inshaalloh chiqaraman. Mana do'lari postlilari uchun albatta sizlardan chiroyli fikrlaringizni kutib qolaman.